Assalomu alaykum. Chimyonos kanalining aziz obunachilari, uzoq yaqindan bizni kuzatib borayotgan birodarlar, akalar, ukalar, chorvoch qovozlari, biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Soyboyi mahallasi Soyoqas ko'chasidamiz. Lochinbeylarning xonadonida sotiladigan bir dona ina bola qaranglar. Bolasini qaranglar, bolasi uchun qiziqqanlarga mana shu ina bola sigir. Bu nemis paroda, german sparodan bu? Nemis. Bitta buqa mana shu sotiladi, xullas shu uchala chorvamiz sotiladi. Videolarimiz yoqsalak bosib, kommentariya fikrlaring bildiraverasizlar. Kanalimizga mehmonlar ekraningizda o'ng tomonida turing. Obuna bo'lish yoki podpisasi knopkasini bossangiz, biz kiritayotgan videolar muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Bu molis bo'g'oz basmi Lochinbek? Yo'q, Jamol aka bo'g'oz bas. Endi ovoz qaning kattaligini. Gumoni bor, bir oylik odamdan lekin kutirishdi bo'lmaydi. Ha. Naturalni yo'q ichida. Bo'lsa bormi deb. Ha, qochib qolsa bo'ladi. Ya oladigan odam qo'yib olaversin. Bu necha oylik bo'zi? 3 oyligi borib oldi. Oz qolibdi qochishiga. Qochishiga oz qoldi. Bo'zaydi qani. Mana. Bo'zaydi. Ha, mana. Polvon to'l. Bolasi uchun olaman deganlar bormi? Polvon to'l. Bitta tirsaklar bo'lsin. Achkilar qarang. Oo. Sog' bering chipto. Achkilar. Shu bering. Ha. Shu darajada yuvoshki aka. Ha. Shuni aytdi. Bu qo'lingizni qimladi. Qo'lingizni qimladi. Endi sog'ing mo'qoling. Sog'ing. Ha. Endi o'rgatyapmiz aka. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Malladiz. Xullas aka yuvosh. Davay, tashqariga chiqaylik. Yuvoshligiga javob. Mana yeb ichishini ko'r. Nechinchi bolasiz? Tish yaxshimi? Tishi mana aka, keldi. Shoqiga tesha tegmagan. O'sha haliga. Ha. Shoqiga tesha tegmagan. Mana. Tishini ko'ring. Mana. 8-chi bolasiz. 3-chi bolasiz. 3-chi bolasiz aka. Qochib qolsa 4-chisi bo'ladi. O'shanaqa aka. Tayyor olib chiqing tashqariga. Uzumini. Videoda uzumini olib tashlaymiz. Ey, olib uzumini tegizmay videoda. Ye. Sog' berasizmi? To'ronimda ko'rsatib beraverasiz. Sog' beraveraman aka, u uzumasidan sog' beraveraman. Cho'zilib ketarmikin deb videoda. Cho'zilmaydi. Molla. Siz tashqari sog' bersangiz ham bo'laveradi. Molla aka, aytgan joyingiz. Toza havo, barhavo. Bolasini o'zini sotmaysizmi? Yo'q. Men ena ola oldim, ena ola sotaman. Kam bu men? Bu tirichilikda mol aka. Bolasini ham shuning, bolasini ham. Bolasini ham shuning. A shunday, ha. Bolasini beri tomonga ushamadiz, beri tomonga. Bo'yi 120 plus minus. Bo'yi. Ha, ya, mana qarang. Bo'yi 120 plus minus. Qarang, mol turishini qarang. To'rson, sifatni qarang, ko'rsang. Bo'zaydi qarang, bo'zaydi. Kallasini ko'tarsan, bo'zaysiz. Ha, bo'zaymi? Ko'tarding. Mana. Endi molga qarang. Mana. Men qarating mana. Qani? Ko'ringlarchi, nima deb baho berasizlar? Bittadan lag bosib qo'ysalaring bo'ldi. Mana. Aka, yaqinroqga olib borib, sekin tutaylarni shuni ko'rsatavering aka. Yenilarni. Bo'ldi, otkrivni ko'rsatavering. Ochiq oydan aka. Bizniki unaqa. Bilasizmi, boriga bozor, taqir tuqur yo'q bizda. Ey! Qaysi? Bolasini alohida sotmaysizmi? Yo'q, yo'q, zamonlarga bitta narsada. Bolasi yomon qiziqtirdi-da. Bu bizga ena ola kelgan. Ena ola sotamiz. Hop. Buni aqa, buni baqa qilmaymiz aka. Bizdan olgan odam aka ena ola boqsin, ikkita mol boqmaydi. Mana shu ena olani boqadi. Yaqinda. Zakonli daromad qiladi. Yaxshi, nechta suti bor? Sutimi? Ha. 10 ta bas aka. 8 ta. 8 taga beramiz. Kam buni. 8 litrga bolasini ovoz mashq holatga olaman deganlar bormi? Yuvoshligi yemasa, ichmasa sussa tepsa qaytarib oladi. Muhammadga sog' bering. Bolasi, bolasi sal kunda katta bo'lib qoladi, birodarlar. Mahinda novosi narxini bilib olinglar, bozorda qarab turib. Lekin bolasi kankiri, zo'r effekt beryapti ekan. Qoching polvon, qochavering. Qoching. Nechi bu? Ha, qoching. Pulimi? Yopishtiradi, bitta narx aytingchi, yorib qo'yingchi. Narx aka 18 million 500 ming. 18 million 500 ming kam bu. Vodiy bo'ylab dastur. Bolasi buncha, enasi buncha bo'lsa 18 million deganingizda ham bolasi mincha ko'radi, yana mincha. Aka, qimmat aytganim yo'q. Yo, yaxshi aytdingiz. 18 million desiz zo'r narx bo'ladi. Hozir 19 deganimda 500 million. Bari 18 dirdim. Yo'q, mana. Men keli bilan molingizni 18 ga mo'jallab qo'yganman. Ashinga talashib tortishib olsa o'zlari. Qarang-ne. Bo'ldi, janob. Ashin narxga, ashin narxga 18 ga talashib tortishib olsa zo'r bo'ladi. Xo'p desiz, chehralarni ham qarang. Kul. Xo'p desiz, bo'ldimi? Molni ko'r, mol ko'r, basmi? Oyog'i odam baraka topsin aka. Bo'ldi. Ey, navosi uchun, bolasi uchun. Sutur qiziq, 5 litr, 6 litr rozimiz.
18 million kamir. Bolasining narxi teng, enasining narxi teng. O'shanda shu xaridor unda savdolashmaydigan narx bo'lar ekan. Tushundingizmi? Men hozir hisoblab chiqarib oldim hozir molingizni. Aka, mana xolisalik. Zo'r narx bo'ldi. Akalar, vashkalan narx bo'ldi. Telefon qilasizlar, savdolashasizlar. Shunda bozorda men hozir aytmayman. Xalida bo'lmasin. Egasini achchiq qilmasin. Paloncha narxga molda o'zi paloncha narx o'zi narmandan narx bo'lib qoladi. Savdolashinglar, to'g'risi o'tib berishadi. Bu molini o'tkazish emas. Boshqa bu bolaga paxta qo'yish emas. Xolis gapiryapman. 18 million kami bor, bu yog'i o'zlaringdan qancha so'raysizlar? 18 so'm so'raysizlarmi? 20 so'mga rozi qilasizlarmi? Bu to'g'rimi? Oluvchi bilan sotuvchini o'rtasidagi ish. Ammo men havas qildim bolasi uchun, gap yo'q. Aka, vodiy bo'ylab bu narx. Bo'ldi. Endi vodiyda qoladi. Qarang, Mobodo Sirdaryodan, Samarqanddan telefon qilib, men olaman desa, savdolashamiz. Devet emas, xudo xolasa Sirdaryo Samarqandga otmaydi. Yo, endi-da, misol, aka qiziq obunachilar bordi, telefon qilyapti-da, qarang, 18 dedingmi? Bo'ldi, sog'ing ketdi. Ber deyapti menga. Ketdi, sog'ing. Samarqanddan. Ashitga bering. Ashitga bering. Bering. Nari molda olib chiqamizmi? Davolaring. Zamonlar ki. Ha. Mari Novofyan qildi. Ha, bo'pti, ketdi. Novofyan ko'rsa, aka qonazining narxini beraman. Ha, qani, haydi. Qo'rqalar, g'os mana gapiryapman. Mana shu bo'lsa narmani pulga olib bozorga. Inasi ham bekorchi moldasanmi? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Emiyat. Bozorda olib chiqamiz hozir, Novosda. Yishini ko'rsatib qo'yay. Nima yetganini. Somon silos. Somon silos indi. Yaxshi. Bizda shunday. Somonni ham butun joyda tashab qo'yar ekan bu bola. Ha, bizda tiramikka, miramikka yo'q. Ne olsun? Nemiz paroda. Nemiz paroda. Nemiz eken de bu. Eğim koymazsın polman karaptı. Darro yeterliyemiz kaytararız. Koy buru 20 plus minus. Şuna kal. Ya 5 çıkmayalım zamanla. Ya 20. 20 çıkarsın. Aka bizi ozu köçe atmış. Kaldı yemli. Katta bol at. Tez olsan. Nemiz paroda. Ha, tez olsan. Yer ichiga javonlar. Garantiya. O'zim 40 kun 50 kundan beri boqyapman. Kam bo'lmay. Ancha o'g'nalib zakonli bo'lib qoldi. Hali paltarashga bo'lib qoldi. Bo'ldi, bo'ldi. Pasosli yuzda kelgandi menga. Bo'ldi, bo'ldi. Necha pul? Pulimi? Ha. 12 million 500 ming. Xonasining narxi. Kami bor. Kami bor aka. 12 million desiz bo'lmaydi. Desiz bo'ladimi, bo'lmaydimi? Tanlashamizmi? Yo, endi bichali. Endi odamlar xursand bo'lsa bittadan layk bosib qo'yishadi. Gap yo'q ashi gap. 12 million kami bor. 12 million kami bor, 12 dan ham siylab beraman. Ha. Dastavkasi ham ichida. Dastavkasi ham vodiy bo'ylab ichida. Navosi ham yaxshi bo'ldi, xudo xohlasa. Agar jupichi olsa aka. Uch olasini. Uch olasini. 18 ga 12 30 millionmi? 30 million. 30 millionga borbar aka, mabodo Samarqandgacha olaman desin. Agar nima bo'lsa vodiy bo'ylab bo'lsa, yo'lida qirib tushib beradi. Vodiy bo'ylab bo'lsa aka. Kelishilar. Shu kami bu. Kelishilar. Abdu shu kami bu. Yetar ham olib kiring, ketdi. Ayoq qo'lini ko'rib oling aka buni. Bo'ldi, bo'ldi. Olib kiravering. 50 kundan beri boqyapman aka. Kam bo'lmaydi. Olib kiring, lochim. Gap yo'q. Mol sog'am. Qarang. Kallasini, to'ponini qarang aka buni. Ashetiga 5 ketaman xolos. Bo'ldi, ketdi, hadi. Hozir sog'isi cho'zilib ketadi hozir video. Jamol aka? Ha. Yishi bor-ku. Ha. O'ta qora. Bo'ldi, hisob. O'ta qora jamol. Ketdi. Kelmay kirsiz, bermaydi millionlarga. Ha, ketdi. Noto'g'risi aytgan aka. Qayda? Onasini nasi? So'rab olaverasizlar, birodarlar. Ha, kamini qilib beraman. Ha. Faqirda olib keling bo'lma. To'royinimda sog'a bersangiz ham bo'laveradi, ammo lekin bor. Jamol aka? Ha, to'royinim. Nima deb bo'laveraman, muammosi yo'q. Ketdi. Jamol yo. Ha, xolis to'royinim dedi, sog'ingiz idilmasdan. Mana qani. Bu emmasan bo'laveradigan qopdi-da. Yo, to'rovini sog'sa aka, 8 ta suti bor. Ha. Emizaman desa, hamma sutini hazm qiladi. Ha, endi. Qo'shimcha qamish 91 lik, 91 lik, 657, 657, 75 77. 75 77 telefon qilaverasiz. 18 million kamdi. Qamollar. Bo'ldi, bo'yi 20 plus minus. Shunaqa. Nima gap qoldi-ku? Sog'oring o'g'li. Hoy. Yaxshi bo'lgan ekan, lochim-bu. Telefon kelib qoldi. Ha?
Milli gelin görelim. Akeler, savdolaş böyle orası da 18 milyon kanım var. Yaşlı kusturamazsın. Hazır, şu bu navoz, bu bunu 30 oldu troli. 30 milyon oldu, 30 milyon kemi var. Çiçek oldu ama. Sağ sizden buralar. Olası yemiz var indi. Sağ olma sizden buralar. Numarınızı ettiniz mi? He. Etin. 91'lik. 657. 75-77. Telefon kıl orasıyla. Tırs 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 satılıyor. Daha orası. Kelip kuru seleniyorum. Lekese taşa bir adam. Şimdi kelip kuru. Kelip sen hake. Tepesle körü. Kelip kuru. Sağda orası. Okuyor orasıyla. Daha orası. He? O var kelip kör 500 milyon vergenlerine ki o var bir orada da açın be. Ha ki çünkü adamın bir masot yapı zaki. Evet teşekkür edersinler. Vallahi. Yıkt bey onu. Sağ ol öyle. Hürmeli buradalar, aziz vatandaşlar, akeler, köyler. Videolarımızda sözlerimizde hata ve kemçeliler için özür dileyemiz. Kadriniz ve kadriniz veren olsun. Ozingiz, nozingiz için kalabersin. Yakalarınız için ihtiyat kılın. Unutmayın biz yine uçuruşamız. Sal boş kursların yemin koydu. Hom bir etiket. Ciddi hoş bir etiket. Bu İyi misin?